Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bugun sizlar bilan yana jonli efirdamiz. Bugungi efirni ham hammamiz uchun mazmunli, maroqli o'tishi uchun qo'limizdan kelgan, ya'ni qo'limizdan kelgan hamma narsani qilamiz. Sulton Mahmud xizmatkorlaridan biri ayozni boshqalariga qaraganda yaxshi ko'rarkan. Ya'ni yaxshi ko'rarkan derkan, ko'proq mehr ko'rsatarkan, ko'proq yonida bo'lishini istarkan, safarlarga chiqqanda o'zi bilan birga olib borarkan, boshqa shunga o'xshagan holatlar. Bu holatni ko'rgan boshqa ayonlari, saroydagilar o'zaro shunday suhbat qilishibdi. Men bu Sulton Mahmudga unchalik tushunmadim, debdi bittasi. Bu ayozda endi Sulton Mahmudni yonida yuradigan xizmatchisini aytishyapti. Bu ayozda na bir bilim yo'q, na bir husn yo'q, na bir jismonan bir baquvvat emas. Bir xavf tug'ilsa-yu u qo'riqlaydigan bo'lsa, ya'ni inson deb atashga arzigulik bir qarashda hech narsasi yo'qday. Boyagi Abdulla Qodiriyni bir tabiri bor, bir qaysidir nimalarida. Yuzi shu qadar deydi, cho'tir bosib ketganki deydi. Agar deydi bir hovuch tarixni yuziga otib yuborsangiz deydi, bittasi ham yerga tushmaydi deydi. Nega shu yuzini boyagi cho'tirlarga qodda qop ketadi deydi-da. Ya'ni shu qadar inson bir gul bo'lgandan keyin uni bir go'zalligi bo'lish kerak. Unda na bir go'zallik yo'q. Bir hidlash uchun bir hidi bo'lish kerak. Unda na bir hid yo'q. Ya'ni ta'riflash mumkin bo'lgan hech narsasi yo'q. Lekin Sulton Mahmud uni negadir doim yonida olib yuradi, deb ayonlar o'zaro suhbat qilishibdi. Bu gap albatta shohning qulog'iga yetib boradi. Shoh aytadiki, o'sha bu so'zlarni ishlatgan odamni bir kuni uchratib qolganda aytadiki, do'stim, siz shunaqa debsiz, bizni unchalik siz aytgan jihatlar qiziqtirmaydi, ya'ni tashqi ko'rinish unchalik qiziqtirmaydi, bizni qiziqtiradigani qalbni holat, uni surati emas, uni siyrati, ko'rinib turgan narsasi emas, basirati ichi bizni qiziqtiradi, debdi. Allohning izni bilan nima demoqchi bo'lganimni bir kun albatta sizga tushuntiraman, debdi, ayrilishibdi. Kunlardan bir kun uzoq bir safardan tuyalarni mol-mulklarga, sovg'a salomlarga, duru gavharlarga to'ldirib qaytishayotganda tuyani oyog'i shag'al toshga toyib ketib, ustidagi oltinlar, tangalar, tillolar solingan sandiq tuyani ustidan yerga tushib, og'zi ochilib, ichidagi narsalar tashqariga sochilibdi. Sulton Mahmud orqasiga shunday qarabdi va ayonlariga aytibdiki, bu to'kilgan narsalardan siz istaganingizcha oling va orqamizdan saroyga yetib boring, deb otini choptirib ketibdi. Juda qattiq otini choptirib ketibdi va orqasiga burilib qarasa, orqasidan yagona ot va uni ustida o'sha ayoz bor ekan. Sulton Mahmud aytibdiki, ayoz, sen nega qolmading? Sizni yoningizda turish afzalroq, sizni buyruqlaringizni qilish afzalroq, sizni ko'nglingizga qarash afzalroq, sizni yoningizda boshni egib turish afzalroq, debdi. Bu bilan nimani tushunamiz? Bu hikoyadan qanday xulosa chiqaramiz? Biz ham Alloh azza va jallani marvaritlar to'kilib yotgan dunyosida yashayapmiz va aksar holda hammamiz mana shu marmarlarni terish bilan bandmiz, yig'ish bilan bandmiz. Hech birimiz janobi haqda
rizoligi uchun faqat uni roziligini istab ilahi anta maqsudi ya'ni maqsadim Allohim sensan va rizoiki matlubi va roziliging meni matlabim demayapmiz. Bizni deyotganimiz hayolimizni band qilganlar o'sha to'kilgan narsalar. Bu hikoyada podshoh va unga sadoqat haqida. Podshohga o'zini sadoqatliday ko'rsatib, marvaridlar to'kilishi bilan yoki marvaridlar ko'rinishi bilan bu sadoqatni unutib, yetti bukilib boyagi qimmatbaho toshlarga, dunyoga ya'ni mukkasidan ketib yashamayapmizmi? Yashayapmiz. Ayoz bo'lsa, ayozdaylar bo'lsa, o'sha Sulton Mahmudni sodiq xizmatchisida yashayotganlar Allohga xizmat qilishni, uni roziligini o'ylashni, uni buyruqlarini bajarishni, o'ylayotganlar albatta oramizda bor, lekin ular juda ham kam va bizni hadafimiz, ya'ni maqsadimiz ana shu safni kengaytirish bo'lish kerak. Bu dunyoda yutqizib yashayotganlar emas, yutib yashayotganlar qatorini, safini kengaytirishga urinishimiz kerak bo'ladi. Harakatlarimiz shunday bo'lishi kerak. Bir-birimizga yordam qilishimiz kerak. Bu borada men bir tekshirib qo'yay, hammasi joyidami? Hammasi joyida. Bir-birimizga yordam qilishimiz kerak. Ya'ni qanday? Bir odam bir toshni tagida ezilib yotibdi-da, biz nima qilyapmiz? Biz u toshni ustiga kelib o'tiramiz-da, u toshni tagida ezilayotgan odamga nima qilamiz? Maslahat qilamiz, nasihat qilamiz, zulm qilamiz. Go'yoki biz bu maslahatimizni, bu nasihatlarimizni qanday qilib u bu qiyinchiliklardan chiqishi haqida unga bir narsa yo'l-yo'riqlar ko'rsatamiz, hayotiy tajribalarimiz, boshqa-boshqa narsalar haqida gapiramiz, ammo o'zimiz u tagida ezilayotgan toshni ustida o'tirgan bo'lamiz. Qani adolat? Qani rostlik? Shunday qilmayapmizmi? Kimdir bizdan bir shaklda ko'mak kutayotgan bo'lsa, istayotgan bo'lsa, biz birinchi qilgan harakatimiz uni o'sha holatga tushishida o'zini aybdorligini unga aytish, uni izza qilish o'ziga ham sezdirmagan holda. To'g'ri, u aybdor bo'lishi mumkin. To'g'ri, u gunohkor ham bo'lishi mumkin. Toshning tagiga o'zini o'zi tushib qolmagandir. Bir xatosi bordir, boshqasi bordir. To'g'ri, lekin hozir gap u haqida ketmayapti. Meni muhokama qilib bering. Meni to'g'ri, noto'g'rimni ajratib bering. Meni sud qiling, demayapti u odam. U odam menga yordam bering, tosh tagidan chiqay deyapti. To'g'rimi? Ya'ni u o'zini xatosini bir shaklda anglab yetadi. Uni yuziga solish yoki uni qattiqroq yana ezish, hayotni o'zi ezib-ezib o'sha toshdagiga sopdi. Tamam. Endi yordam berish kerak insonlar bir-birigaki uni toshni tagidan chiqarishga. Toshni ustiga o'tirib olib, unga nasihat qiling demayapti. Qilmang nasihat. Baribir hayotni o'zi go'zal bir nasihat qilib qo'yadi har bir insonga. Shuning uchun aytishadi, 10 ta maslahat qila olmagan ishni bitta musibat qiladi deydi. Ya'ni 10 marta maslahat qilib birovga bir narsani tushuntira olmasligingiz mumkin, lekin bitta musibat kelsa boshiga nima qiladi? Hammasini tushunib anglab yetadi. Mana shunaqa do'stlar. Hozir yana tekshirib qo'yamiz. Yaxshi, yaxshi. Gohida masalan, insonning oyoqlari
chiqindilarni ichida bo'lsa, yonida do'stlari bo'lsa, uni chiqarishga harakat qilishadi. Do'stlari bo'lmasa qolib ketish kerak bo'ladi. Bir shaklda inson chiqadi albatta u yerdan. Qolib ketmaydi. Qolib ketish bu juda yomon. İnsan qolib ketgan narsasiga aylanadi. Bir dardni ichida qolib ketsa dardga aylanadi. Bir istirobni ichida qolib ketsa istirobga aylanadi. Bir axlatni ichida qolib ketsa axlatga aylanadi. Kim qayerda qolib ketsa shunga aylanadi. O'shaning uchun qarab turganimiz mavjud bo'lgan yerimizga, oid bo'lgan joyimizga qaraylik. Bizga yoqmayotgan, bizni xurkitayotgan, bizni qo'rqitayotgan, tashvishga solayotgan, halovatimizni olayotgan bir joyda bo'lsak, bir noto'g'ri narsa bo'lsa ketish kerak. O'shaning uchun nima aytadiki, ketgin deydi. Qayerdan? Ya'ni ket, o'qi. Bilmam, dunyoni tani. Hech narsadan qo'rqma. Xavotirlanma. Bu dunyoda baliqlar bor-u, dengizda yashaydigan. Bitta mana shu qismi, mana shu dengizni, mana shu qismi bizga tegishli. Biz dengizni u tomoniga o'tmasligimiz kerak deb yashamaydi. Ming-ming kilometrlar boshqa joyga suzib boradi, rizqini teradi, topadi, boshqa tomoniga suzib boradi, rizqini terib, topib, keyin qaytib keladi. Xuddi shunday qushlar ham. Bir joyda muqim qoladigan qushlar juda kam, har doim ular ko'chib yurishadi. Dunyoda muqim bir joyda qolib, bir joyda nima qiladigan bu inson, odamzod. Endi to'g'ri, ularni bir joydan ikkinchi joyga borishi uchun insonlarda oldiga qo'yilgan chegaralar yo'q albatta qushlarda va baliqlarda. Lekin baribir istasa bu ilm bilim uchun safar qilishda hech bir ziyon yo'q deb o'ylayman. Nima deydi? Xavotirlardan aytadi, bu ishni sen qila olmaysan dedi. Odamlar bir-biriga suhbatda. Nega desa, endi buni qiladigan bu odamlar boshqacha. Qanaqa bo'ladi u ishni qiladigan odamlar? Ya'ni qanaqa odamlar ular? To'rttami qo'li bor ularda, oltitami oyog'i bor. Nega uni biz qilolmasligimiz kerak ya'ni? Nega bir-birimizni bunday to'xtatamiz? Sen ham qila olasan, sen ham o'qiy olasan. Sen ham yanada yuqoriroq martabalarga erishishing mumkin. Sen ham hamma qila olish mumkin. Bir-birimizga bir ishni qilmasdan turib qanday bunday xulosalar beramiz? Ikkinchi yana bir muammo bu yo'lda. Bir narsalarga, hayotimizdagi narsalarga oshiqcha baho beramiz. Oshiqcha shiramiz, ortiqcha maqtaymiz. Ortiqcha qilamiz ya'ni. Yomonlashda ham shunday. Ortiqcha yomonlaymiz, ortiqcha ezamiz, ortiqcha qiynaymiz. O'rtasi yo'qda. Bir ibodatga berilsak, dunyoni unutaveramiz. Bir ibodatdan kelsak, Allohni unutaveramiz. Hozir qarab qo'yaman. Bizning hayotimizga kirib kelayotgan hamma narsani tekshirib, bilib, analiz qilib, keyin qabul qilishimiz kerak. Hech narsa bizning hayotimizga biz ruxsat bermasak kira olmasligi kerak. Hech bir fikr, hech bir qarash, hech bir odam, hech kim. Bu nima talab qiladi insondan? Bu jasurlikni talab qiladi. Buning uchun inson jasur bo'lish kerak. Ilm olish uchun inson jasur bo'lish kerak. Hayotni qanday oqsa shu oqimga tushib yashayveraman, qayerga oborsa o'shaqa ketaveraman
deb yashashdan osoni yo'q. Bu eng tambal odamlarni yashash tarzi bo'ladi. O'zini tanishga urinayotgan odamlar u bu yoqqa qarab oqsa o'sha yoqqa oqaman demaydi. Nega bu yoqqa qarab oqyapti deydi-da. U hayot unikida chunki. Uniki, oilasiniki, yaqinlariniki, do'stlariniki, hamma narsa. Bularni hammasini o'ylar ekan, bularni hammasini fikr qilar ekan insonda nima rivojlanadi? Nima rivojlanadi? Asli o'zi rivojlanadi inson. Nega kelganini anglab yetishni boshlaydi. Nega yashayotganini, nega yaratilganini, yaratganini. O'shaning uchun o'zini anglamaguncha yaratganini angla olmaydi deb oldingi suhbatlarimizda bir nima qilgandik, fikr bildirib o'tgandik. Jahillikka nuqta qo'yishimiz kerak edi. U qadar jahilmizki, bir narsani bilib olib, ozgina bir narsani bilib olib. Xuddi bizga boshqa aql kerak emasdek. Ko'proq bilimga ehtiyojimiz yo'qday tutamiz o'zimizni. Bu hammamizda topiladi. Har birimizda bor bu narsa. Ya'ni jahillik bor-da bizda. Aziz boshi zamon bo'lsin, yo'llaringiz ravon bo'lsin. Yaratganing doimo panohida bo'ling. O'ylaymanki foydali bo'ldi suhbatimiz. Assalomu alaykum.